Qaranglar, bu nima proyekt deyishinglar mumkin. Mana Yangi O'zbekiston bog'i ko'chasi yer osti yo'l o'tkazish inshoot, ya'ni loyihasi. Hozir mana bu qurilishlari ketyapti. Ko'pchilik bilmayapti, ya'ni nima o'zgarish bor. Biz hozir keldik, mana proyektini, ya'ni bitgandagi holatini ko'rsatgan. Bu joyda mana bunaqa ko'rib turganingizdek, ya'ni yer osti yo'l o'tar ekan va tepasi mana bunaqa zelyoniy zona bo'lib qolib ketar ekan. Ko'rayotgan bo'lsangiz, tushunarli bo'layotgan bo'lsa, bu yerda Yangi O'zbekiston, mana bu Aka universitet. Endi yana bitta yangilik, shu atrofga metro keladigan plan bor edi. Hozir mana ko'rdik, metroni уже stansiyasini ko'rsatgan bu yerda. Mana Yangi O'zbekistonni oldi mana. Olimpiy garodokning oldida ham mana bitta stansiya bo'ladi. Bu yoqqa xudo xolasa dars o'tib ketadi Yangi bozor taraflarga qarab. Qaranglar, qanaqangi o'zgarishlar bo'lyapti va o'sha Olimpiy garodok orqa tarafdan hamnaqasiga yo'l keladi va kesib o'tgan holatda to'rga, ya'ni Alisherobodga qarab ketadi. Mana bu Maxito basseyn. O'sha Maxito basseyni orqa tarafdan dal shu yoqqa qaysidir olib borib ulanadi. Juda chiroyli, juda katta o'zgarishlar bo'lyapti. Hali kechmas, shu taraflarga investitsiya qilishni juda tashkil qilgan bo'ladi.